Пиздец, asabim buziladi agar menga kimdir qarab turib, "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma", deydigan bo'lsa. Ey долбоёб, menda hech qanaqa omad degan narsa yo'q, bir. Bu yerda sabr, mehnat, birovlarni fikriga qo'tadi qo'yib qo'yish va любой mana sharoitga ko'nib ketadigan, любой komfort zonadan chiqib ketadigan mana tug'ma bor, yurak bor, yiman. Bu qaysi bitta долбоёб "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma" deb qo'ysa, hammasi shu gullik ko'rpasi ustida yotib olib, "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma" deb нихуя harakat qilmaydi. Kutadi qachon jalabda oltin qush kelib boshga chichib ketishini. Eba, qo'tag'an bo'lmaysan turib harakat qilmasang. Eba, u Instagram, TikTokdagi долбоёб larni kuzatib, o'shalardan inspiration, вдохновление olma нахуй. Harakat qil, o'qidish. Meni mana boshidan kuzatganlar biladi qanaqa yo'llarni bosib o'tganim, jalab. Qatlarda uxlab yurganim, kimlar meni tashlab ketgani. Nechtasi O'zbekiston.